Obunachilar, bunga qaranglar. Aytgan dehqonchilik qo'yibdi Qambarbek. Bedazda o'tib, ana olib borib xalqqa ko'rsatadi ag'amiz. Qum bozorni ham havosini birinchi üzerim salamiz. Bizdan keyin xalqa ustalar oladi. Nasib etsang. Tamam. Yetishmay o'xshaydi. Tamam. Bu oradan borar bang. Bernam toza kuydirib berdik ustalara. Nasib etsang. Bir xalqqa ko'rsatalik Tamam, deb bir chaqirdingiz. xalqqa ko'rsatib. Zakazlar bitdi. Tamam, xudo topkasini ustunday olsin uramiz. Qator sapiladi bu. Bu har qasini ikki qator, ikki qator, lakam ikki qator, olti qator bo'lsa. Arkalar ham ponni ko'rsak oladi yana. Hava ko'rsangiz bo'ladi. Bularni 700 dan qo'yibmiz. Teylar ham mahkam profildan qay. Teylari ham bularga hozir shu yillarni ustidan aytamiz. Bu ham zakaz. Chet buni. Hava, Bu yerlarni. Bunga qarang. Ham bir ikki. Soya ber. Hava. Yana. Bir u ikkilikliyiz. Endi bizlar Yog'ish turmaydi-ku bunda. Ha, yog'ish turmaydi. Biz mumkin. Bir manda turgan qanchalik bu kambar? Bu 3 metre 320. 3 metre 320. Neni zakasi bu? Biz o'zimiz Xivaniki bu. Xivaniki. Xiva zakasi olishningiz bo'lmaydi lekin. Ha. Yana. 810. Qaytib beraman. Ikki darvoza buyurgan odamga bir yakka qap badalka. Yakka qap Hava. gapa javob. Gapa javob. Bir tashlamasa bo'lmaydi. Bo'lmasa yine her hafta kum bozorga boramiz. Shu vajlarim kum bozordan tushgan vajlar. Kun bozordan. Hava. Sen chalmaqa boradi. Bir plan bo'lsa bir 10 kunning ichida olib borib beramiz. Yeddilik Hava. ekan. Ishlari ponni hamma vaji как положено ishlangan. Haq положение hamma o'zimiz ishlangan. Hava. Ana bular ham shu 750 beramiz. Akosan chiqadi. Akos 650 ming so'mdan beramiz. Chalim garantiya berib qo'ydi bunga. Bunga ming? Hava. Bu ham lekin uyga qurib qo'yibmiz bir 5 yil oldi tiqqatmay turibdi. Bunda Tog'lar razmerdan qo'yib beradi. Bunda bratimiz ishlaydi. Men o'zim ham ishlashaman. Yana. Kraskalarni ham o'zlarimiz suramiz. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Mana hurmatli obunachilar, hurmatli yurtdoshlar, YouTube ishqibozlar. Bu Mustafa Jallimizda yana men sizlar bilan xudo shukr. Burat bugun ham bir foydali, o'zlaringizga kerakli, manfaatli bir videolardan birisini qilamiz. Xudo xolasa, bugungi manzilimiz Xorazm viloyati, Xiva shahri, Xiva G'o'yik mahallasidan biz obunachilar. Nasib etsa. Bugun sizlarga ko'rsatadigan videomiz obunachilar va'da bergan biza 25-yilda yangilik bilan charchanmiz obunachilar. Eskidan temir eshiklarni, akva ramlarni o'zi yasab yotir xonadonida tadbirkorchilik etadigan Qambarbek ustani xonadonlarini tashrif buyurdik obunachilar. O'zida hammasi dehqonchilik bo'lyapti. Birovni vaji bilan ham chiqmaydi. O'zini qo'l mehnati, Xivani asl ustalaridan biri. Bemalol vajlarni ko'rib baho berish sizlardan, bizadan obzor qilish obunachilar. Zakasnoy temir eshiklarni, akvaramlarni izlab yurgan bo'lsangizlar, aynan bemalol nataverasizlar. Qo'shko'pir Qum bozoridan 2 do'koni bor. Sho'ra bedan zo'tib, uyinda zo'tib, ustaxonasida verab borib xalqqa ko'rsatadi obunachilar. Nasib etsa, vajda yaksa, bemalol ekranda telefonlari bo'ladi, zakazlarni beraverasizlar. Nasib etsa bugun baholar dehqonchilik bo'ladi dedinglar. Vajlar ham gullab turibdi, eshiklar ham gullab turibdi menimcha. Hozir ko'rib baho berasizlar. Asa arzimon mehnatimizni qadrlab bir-bir layklarni bosib tomosha qilaverasizlar. Bizning kanaldan uzoqlashmanglar. Nasib etsa. Asa bir yandan endi damir eshiklar, akvaramlarni baholari xalqqa yaqin bahoda bo'ladi. Ajoyib Yana. bo'ladi. Nasib etsa bir yandan ko'rsataveradi. Qurib, hava qurib beramiz nasib Qum bo'lsa. bozorda 2 do'koni bor. Beda zo'tib, ana olib borib xalqqa ko'rsatadi ag'amiz. Qum bozorni ham havosini birinchi üzerim salamiz. Bizdan keyin xalqa ustalar oladi. Nasib etsang. Tamam. Endi hazil bilan boshqacha tushunmanglar. Neden? Yana. Ishlarni ko'ring. Hava. Bunda bir eshikimiz bor. Necha yildan beri ustachilik etasiz, Qambara? Bir 15 yil oldi. 15 yil, Hava ha? 2005lardan mana 2000. başlab shayit turganmiz. Hava. O'sha ustachiligimizni bir rivojlantirib, yine shu yerine geldi xudo xolasa. Sho'rlarni ham ayting. Hava. Hali Nasib- pishgan уже. Hava, Ikki nasib bo'lsa og'ayni, endi hava. og'alarimiz, og'aynilar Ballari bilan ishlaymiz üzerimiz. Shayitlar bor. Nasib etsa. Bularimiz Hava. 0.8lik. Bular Hava. 650 ming so'mdan kvadrati. Kvadrat. Utepletil bor ponni. Hamma joyi bor, arkasidan allamiyat ilingan, olib borib Boshqacha qurib beramiz. sapsiz kraskasini yanib Hava, turibdi. Dayva degan kraskamiz bu. Dayvang. Başından ne uramiz? Gruntopkasini, uzun dayvasini uramiz. Necha qator sapiladi bu? Bu har qasini ikki qator, ikki qator, lakam ikki qator, olti qator bo'lsa. Arkalar ham ponni ko'rsak bo'ladi yana. Hava ko'rsangiz bo'ladi. Bemalol hamma yerdan sapilgan-ku. Hava laminat arkasi. Laminat, ha? Hava. Bunda 1.2liklisimiz bor. Bu nechalik bu? Hı? Bu 0.8lik bu. Bahosi Bahosi 650 ming so'mdan. yuqorisi kvadratı. oynasini chik oladi. Aynasini ikki qat etib beramiz. Ikki qat, stikla Hava, paketi. paket etib beramiz. Nasib etsa. Utepletillar profilidan bor. Hamma o'zi bor. Ana. Bunda Hava. neyimiz bor? 1.2likimiz bor. Hava. Bu arkasi alikabon. Mana, ha? Hava. Bularni 700 dan qo'yibmiz. Teylar ham mahkam profildan qay. Teylar ham bularga hozir shu yillarni ustidan aytamiz. Bu ham zakaz. Hava. Nerniki bular? Bu Xazarisniki bu. Hava, arka nerniki? Arkaniki bu nerniki bu? Qoraqalpoqniki bu. Qoraqalpog'istonniki, ha? Ana. Bularni 12lik nalishnikimiz. Yine Hava. har kim xolancha etib beramiz. Ana. Arkası ne alikabon. Yana. Ham meni kraska. Bahasi necha bo'ladi? Bahası 700 atib beramiz. 700 dan. Hava. 1.2lik arkası alikabon. Hava. Arkası. Xalasa 3'ten kullabını urib beramiz. Bular 2'dan buyuradi. Xalasa 4'dan. Xalasa yo'q, 4 şart emasda 3 ham bo'ladi. 3 kitaradan. Hava 3 kitaradi. Endi klient istasa Hozir üçlülerim gösterimiz, xudo Bo'ldi. xolasa. Nasibasi. İş kapımız ham ikkisi bir yere quriladi buni. Nera boradi dedingiz Bu buni? Xazarisa boradi. Xazarisa, Hava. İş sifatli vaj. Mana bemalol. Alikabon narsi bor. Bizlarimizni ko'cha ham usta qurib Ha. qo'ydi. Biza bilmayapmiz uni. Bizani ko'cha ham qurib qo'ydi. Shu durishida turibdi. 1 yildan o'tdi. Xayrot elatimizni biroz ishini aytib beryapmiz. Yana. Ama inshuvajimiz ham shu Karakalpakka yetadi bu. Bo'lmang. Hava. Dim boshqacha tutku buni. Hava. Bu yerlarini. Bunga qarang. Ham Yonib bir ikki. soya ber. Hava. Yana. Bir ikkilikliyiz. Endi bizlar Yog'ish turmaydi-ku bunda. Ha? Yog'ish turmaydi. Bor arkasi ham Arkası 08'likliyiz. 08 Hava. lik. Bularni 900 atib o'tiribmiz. 900 arkasi lisosan. Arkası lisoani uchun. Yuqorisi stikla paket. Hava. Yana. Bak Ya, положение ajoyib obunachilar ko'rishingiz mumkin. Bunga qaranglar. Yanib turibdi. Yine ajoyib vaj. Zamoklar ham trenddagi Hava. stiklavatlar chiqib turibdi yana. Stiklavatlarni natilgan, zamoklarni uspida to'lmaydiribmiz-da. Hozir Hava. buyum bitirib, biz yengab, xudo xolasa. Nasib. Yine üzerimizde qo'shka bir naniki bu, obodniki. Obodniki. Ay. Hava. 3'ten kullapı dedi. Teylari shivilirku. Teyish shu yillar hava. Bu hammasi zakaz. Her Uchdan kimni kullab hava. yana. Ko'rishingiz kimni- mumkin obunachilar. Nasini loyiq etib turibmiz. Yana. 22 ga 30 turibsiz. Hava 22 ga 30 Necha urilgan? Hava. Yuqorilari premiyada yonib turibdi. Bam 2 kat oladi lisi. Hava. Yine buna şurup ilmin ber dedi. Şurup Shuning uchun ilmin. şurup ilmin berdik da. 30 turib, ay, Hava. o'zini. Razmeri 1. Bularimiz lekin 800 ming so'mdan. 800 nechalik material bu? 1 2lik. 1 2 Hava kvadrat 818lik nalishnik uriladi. O'zingiz ko'raman degan ishlar-ku bular. Hava o'zi shu o'zi. Yana. Teyish shu yillik. Nechalim garantiyasi bor buni? Buni 3 yil garantiyasi bor. 3 yil servisi bor. Hava bu olib borib taxlab beramiz bir yeri. Kraskasini nechalim berib qo'ydi buni? 3 yil kraskasini deb turibdi. Hava. Qolgan yerlarim lekin zo'r narsa. Hava, zo'r, ay. Hava. 3 yil Yani. kraskasi, yuqori stikla paket. Shunda 800 dan ketdi bular. 800 ming so'mdan aytib beramiz. Yana. Yana 3 dan qullaplari. Yana. Qo'shko'pir Obod boradi. Hava bu ikkisi shu boradi. Bu Ikkisi ikkisi, ay, bir odamniki. Yana. Yana shu ajam shuniki odamniki. Teylari shivillir, Hava. yondiraman Shivillir. degan ko'chada bir man desangiz yana bemalol zakasni beraverasizlar. Hammasi lekin zakaz plani. Hava, pod zakasi yo'q Hava, lekin. Prosta hozir uspida to'lmay qoldik zamoklarni qo'yisha. Zamoklarni ko'rsatib beramiz. Hava, bakayım. zamoklarni ko'rsatamiz. Zamoklarni açıp tut. Bam Qo'shko'pirmi? Hava, bu ham Qo'shko'pir ag'a. Yana. Bu Qo'shko'pir naya bu? Nera boradi bu? Qo'shko'pir Uyg'urga boradi bu. Uyg'ur, ay. Hava. Yuqorilarni zolotoy aytib beribsiz-ku. Bular ham lilistlari 2 kat oladi. 2 kat, ay. Teyish shu yillar, ana Teylari ko'rsangiz shivillir. hammasi Bosib zakaz ko'rdim plani. hozir mana shivillir. Hava. Yana nalarini ham ko'rishingiz mumkin. Ochilib beklanadigan dvoynoy eshikda aytiladi. Ajoyib, voy. Ikkili, ikki qo'llab qo'yilgan razmerine qaranglar. Obunachilar bunga qaranglar razmerine. Chotki vajda. Yana. Bular hammasi zakaz lekin. Hammasi, ay. Hava, bam shuningdek. Bam. Bam 800lik axı. Bam 800 ming so'mlik. Bam alikabon teyish shu yillar. Yana. Yana. Bu naya Demir boradi? bo'lsa 900 ming so'm ekan. Hava, demir qo'ysa 900 atib beramiz. Demir desa. Demir gap Hava, yo'q. vajda Rezinkalari sifatli vaj. qo'yilib boradi, ay. Hava, rezinkalarni qo'yishi hozir uspida to'lmay qoldik, shuning uchun. Ha, bo'ldi. Hava, bo'ldi. bunda bir darvozamiz bor. Hava. Bular 1 milliondan bo'ladi. Hava. Gigant-ku bu. Hava, zamok. Nechalik material bu? Bam 1 2lik. 1 2lik. Hava, teyish shu yillar 3 dan qullapi. Ayayislari 2 kat atamiz, zamoklari. Oo, Zamok zamok. zamoklar lekin. Boshqacha-ku buni zamoki, bunga qarang. Obunachilar bu zamokka qaranglar. Oho, eshik ham og'ir ekan. Eshik ham eshik bo'lib chiqqan. Yana arkasi yana ochilib beklanishadi. Umuman zazor yo'q. Teylari shu yillar. Korishnoy svet zolotoy berilgan, Ha. yana ko'rishingiz mumkin. Bir man deb turgan nechalik bu kambar usta? Bu 3 metra 3.20. 3 metra 3.20. Neni zakasi bu? Biz o'zimiz Xivaniki bu. Xivaniki. Xiva Ha. zakas olishni o'zi bo'lmaydi lekin. Ha. Yana. Mana zamoklar ham shuna 5 kilitli. 5 Qimmat zamok. Yana. Hali nivajlarini netmadik, imbilarni do'shab netmadik-da. Endi ay. Hava, endi do'shamiz. Uspida Xudo xohlasa yuqorilar stikla paket ular kvadrati necha dedingiz? 3 kilo Bular bo'lgan. 1 milliondan. 1 milliondan. Stiklavatlar ham muaji bor. Bunda yana 1 2lik hammasi endi zakaz bo'lsin. Hamma 1 2lik o'tib ketdi-da. Hava. Yana Bir dona ham yo'q, yaldirab turibdi soyada. Yana imma qarang, shirpildashini 5 kilitli zamok. Shirp shirp Hava, bu ham aytyapti. teyish shu yillar. Yana. Quloqlar Tonni 3 ta. shivillir obunachilar ko'rishingiz mumkin. Ko'ringlar. Xudo xohlasa. Yonib turibdi. Bu ajam Bu kvadratga o'lchanganda berini o'lchanadi. Hava, наличник dan наличник ka kiriladi-da. Наличник dan наличник ka. Mana shunday deb ajoyib deb ishlab beramiz. Do'ydirib Bularga sapilgan. 750 ming so'mdan. Bular 1 Ava. 2 750. Bir ikki, ava. Necha bu darvozaning Buni MDF vajlari yopishtiriladi-da bularni. Necha ekan? Hava, necha ekanlar yopishtiriladi. Shuning uchun. Bundan qaytar 810. Qaytib beraman. Ikki darvoza buyurgan odamga bir yakka qap подарка. Yakka qap Ava. gapa javob. Gapa javob. Bir Ikki yakka darvoza javob. buyursa ko'ngil 92 metrlikdan bir yakka qapi beramiz. Yakka qap, Ava, bonus. yakka qap, ava. Nasib etsin yana. Nasib bo'lsa. Bu shunda 750 dan ketdi. Bular 750 ming so'm, hava. Ikki Yana. darvoza buyurgandan yana. Yana bir Telefon qap olib tamam. ketaverasizlar. Endi bunda darvozalarimiz bo'ladi 800 ming so'mdan hava. Arkasi Ali kapon. Yo'q, Ali kapon emas, bu laminat. Laminat, ha. Bu hamma Nechalik egasi- metral bu? Ha? 1.2lik bo'lmang. Bam 1.2lik, Teylar uchdan şivelir quloqi yana. tey şivelir. Yine. Sifatli vaji, bizada sifatsiz vaji yo'q, o'zi yo'q. Hava. Prosta bizlar ham internetga chiqisha nima emasmizda. Hava. Klientlar aytdi bir ikki yerda Qo'shko'pirda vash qurib turgan vaqtda usta internetdan ko'rsaning yaqin nomerasi to'lmadik biza dedi. Shuning uchun internetlardan sal ko'rsatib tashlamasa bo'lmaydi. Bo'lmasa yine har hafta kun bozorga boramiz, shu vajlar ham kun bozordan tushgan vajlar. Kun bozordan. Hava. Yine. To'g'risini to'g'ri aytadi Qambar U nima emas. Ya gunda chiqib yotganim yo'q odamlar dey. Hava. Bizdan Sifatli, yo'q. Hava, ishimiz sifatli. Ishi bor yetarli, lekin bu Hava. ustani topib, Hava, nomerini shuning uchun topolmaydi. hava, nomerini Ekranda topolmaydi, telefonlari bir ikki bo'ladi. odam aytgan so'ng, dur dedim bir safar chiqib beraverali, bizlar ham har vaqtdan bir ko'rsanibda. Bo'ldi. Nasib etsa Yana- kun bozordan Hava. tushiramazsin. Endi qapılarimiz bor yine. Hava. Ne darvozalar? Bular ham shu 1.2lik, teşviler, 3dan qullabı Yine. sifatli vajlar. Yonib turibdi, kay. Hava, yanib Dugalarına turadi. pul qo'shilmaydi axir. Yo'q, bu vajlarga qo'shilmaydi. Shu Necha so'm kvadrat dedingiz bu bo'ladi. kvadratini? Bular 800 girib beramiz. 800. Ikki Bir darvoza- plan bo'lsa 750 metarsiz axir. Gelişib beramiz. Ikki darvoza bo'lsa bir yakka qapı shundaylar. Lekin Hmm. 0.8lik qo'shib beramiz. 18lik. Hava. Baribir 1000 marta videoda ko'rgandan kelib Hava. uyini ko'rsinlar. Hava uyini ko'rsalar, nani ko'rsalar qapini. ishonmasalar hava. O'z Ko'p- vaqtida boradi axir. Hava. Bir plan bo'lsa chalmaqa boradi. Bir plan bo'lsa bir 10 kunning ichida olib borib beramiz. 10 kun Hava, ichida. shu vajlar ham avvalgi 4-kun olingan vajlar. Hava. Birozi üzerimiz ishladik degan. 10 kun zazora bo'ladi. Hava. Ertang emas, bir kun quramiz lekin. Endi ertang bozorimizga chiqamiz. Nasib etsa. Nasib bo'lsa Bir kun quriladi. 5 kun namaz juma kun qurib kelaman. Dastlabki ustanovkasini Hava. videosi Shuning uchun bo'ladi. o'zim, hava. Endi akvalarni kelsak. Akvalarimiz bular Hava. 750 ming so'mdan aytib beramiz. Bir Nechalik bu? Bu Yetti mi? 7lik. 7lik Hava. ekan. Ishlari polni hamma vazi как положено ishlangan. Haq положенный hamma o'zimiz ishlangan. Hava. Ana Yumshoq endi rezinka. gullari uchun lekin pul qo'shiladi, u gizlamak kerakmidi? Necha so'm qo'shilib boradi? Bu gul uchun, 4 ko'z uchun 300 ming so'm qo'shiladi. 300 ming so'm ay. Hava. Yana. Ajoyib deb ishlab beramiz. Shu gullari uchun Hava. 300 ming so'm qo'shiladi ekan. Endi bunda mokrimiz bor. Mokri necha so'm? Bular ham shu 750 aytib beramiz. Akosani chiqadi. Akos 650 ming so'mdan aytib beramiz. Chalim garantiya berib qo'ydi bunga. Bunga Hava. Bam lekin uya qurib qo'yibmiz, bir 5 yil oldi tiqqatmay turibdi üzerimiz ishlab. Yani o'zi bir 20 yil beradi. 20 yil beradi, aniq beradi. U Hava, nima? zavodni o'zi bu Hava, 20 yil. Yana. Shu vajlarimiz yine sifatli vaj. Rangli bo'lsa 750, rangsiz bo'lsa Rangsiz bo'lsa 650 ming so'mdan 650 kelib ming beramiz. so'mdan. Olib borib qurib beramiz. Bemalol. Ustaxonani ham ko'rsatadi bu Hava, xalqqa. ustaxonani ham ko'rstinglar, damir Bu yerda eshiklarimiz. zamoklarni ham chiqarib Hava, zamoklar ham ajoyib deb. Original zamoklardan boradi. Og'ir obunachilar ko'rishingiz mumkin. Shu vajdan boradi. Hava, Ustaxona yine shunda deb dehqonchilik ko'p tukan mana sen. dehqonchilik u damir narlardan problema yo'q. Yine shuncha vajni o'tib turibmiz. Yana. Bunda Hava razmerdan qo'yib hava, beradi. Bunda bratimiz ishlaydi. Men o'zim ham ishlashaman. Yana. Kraskalarni ham üzerimiz suramiz. Harman harman. Endi bu bitmay qoldi bu. Xudo xolasa. Ustaxonasi o'zida Hava. hammasi. Yana. Sifatli vajda. Prosta Yana. xalqimiz hamma vaqt kun bozordan chiqib beramiz har vaqtdan Hava. bir. Ana shunga ishonmay naftidalardan gelsi. Yana. Ana shuning uchun Ustaxonasi ishonish o'zida. uchun havo inshorlarni yine quydik. Xudo xolasa endi deb ajoyib deb Nasib etsa. ishlaymiz. Qishda buni ichida o'tasiz. Yo'q, bu yerda ishlaymiz, bu yerda sklad hisobida. Sklad hisobi. Havo shuning uchun teylar quyilgan. Yana. Shamolga imbera tutib beramiz. Hozir yozda korobka shunday tutiladi. Havo korobka Zadırdatib elektrod beriladi axir. Bu vajlardan nima emas. Yine qiyos Muammo emas. Bizda dehqonchilik polni. Hamma vajina. Yana profillar, Shahidlar bor, hozir endi maktabda-ku, og'ayni bolalari bor. Ha, tutishib turadi, Ishlashib, havo turadi. tutishadi, natishadi. Qo'l go'chi bor. Havo. Bemalol yana zakasini beraverasizda, shunday ustalardan biza chiqarib boraveramiz obunachilar. Sifatli Nasib vajlar. etsin. Qambarbek ko'ring. usta esa ishingizni omad. Yaxshi, sog' Hava, bizadan telefon ursalar, ish qilib Bo'ldi. dilak aytadigan bo'lsinlar. Bo'ldi. Rahmat. Yana 10 kunda olib Yaxshi. boraman dedi. So'z 10 kunda isboti olib bor. boraman. Lazim lazim ish vajlar ham avvalgi 4-kun tushgan. 10 kun Havo. garantiyali. Xudo xolasa 5-kun qurib beraman bu vajlarni. Nasib etsa. Videosini bo'lsa. bizga tashlaysiz, davomida Xudo qo'yamiz. xohlasa.